Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Chelsea Aubameyang uchun 15 million funtdan ortiq to'lamoqchi emas. Barsa esa deyarli ikki barobar ko'proq xohlamoqda. Chelsea klubi Barselonaning Aubameyang transfer borasidagi istaklarini bajarmoqchi emas. Taniqli insider Fabrizio Romanoning ma'lum qilishicha, Chelsea Aubameyang uchun katta pul to'lamaydi. Chelsea Pierre-Emerick Aubameyang uchun 15 million funt atrofida to'lamoqchi, boshqa holatda transfer amalga oshmaydi. Futbolchi bilan shaxsiy shartnoma deyarli kelishib bo'lingan. Aubameyang Chelsea da Barselonaga qaraganda deyarli ikki barobar ko'proq maosh oladi. İşonch bor ekanmi? 100% garanti. Olsinlar, foydalansinlar, gap yo'q, 100% garanti ekan. Avtodoga mana shu narsalarni zakaz qildik, o'z vaqtida yetib keldi. Shaniylar, tukan bu yo'q edi oldin. Hozir mana 2 oyda shunchalik. Chiqarib rosa gapingiz. Bitta zakazni qabul qilding. Mana yetib keldi. 3 kunda yetib keldi, pochta bilan. Dorilar bor ekan. Uch og'lim boshladim, hozir og'dog'lar yo'q. Yaxshi cho'tki. Mana Moskvadagi ofisimiz bu, Moskvadagi Sankt-Peterburgda ofislarimiz bor. 100 million euro uning fikrini o'zgartirdi. Manchester City hujumkor futbolchisi Bernardo Silva Barselonaga o'tish fikridan qaytdi va o'zini butunlay shaharliklar jamoasiga bag'ishlamoqchi deb xabar tarqatdi The Athletic nashri. 28 yoshli futbolchi anchadan beri Ispaniya chempionatiga ko'chib o'tishni rejalashtirib yurgandi. Manchesterliklar ham uni qo'yib yuborishga qarshilik qilmadi. Ular Barselona qiziqayotgan o'yinchining badal pulini 100 million euro qilib belgiladi. Tabiiyki, moliyaviy inqirozdan qutula olmayotgan katalonliklar bir futbolchi uchun buncha mablag' sarflamaydi. Bernardo Silva'ning Manchesterliklar bilan hamkorligi 2025-yilning yarmigacha davom etadi. Mutaxassis tomonlar o'zaro kelishuvni yangilash mumkinligi haqida taxmin qilmoqda. Trabzonspor Shomurodovning transfer bo'yicha ishni davom ettirmoqda. Turkiyaning Trabzonspor klubi Roma hujumchisi Eldor Shomurodovni qo'lga kirish bo'yicha harakatlarni davom ettirmoqda. Buni jamoa bosh murabbiyi Abdulloh Ovchi tasdiqladi. Turkiyaliklar 27 yoshli futbolchini 1 yilga ijaraga olib, buning uchun jamoa 1 million euro taklif qiladi. Keyingi yilda uning transferini Roma talab qilayotgandan kamroq summaga sotib olmoqchi. Eslatib o'tamiz, Shomurodovga Bologna klubi ham da'vogarlik qilmoqda edi, ammo Roma hozircha narxni pasaytirishni istamayapti. Eslatib o'tamiz, Shomurodov Konferensiya Ligasining o'tgan yilgi mavsum saralash bosqichida Trabzonspor jamoasiga qarshi safarda o'ynatgan va gol urgan eding. Eslatib o'tamiz, Shomurodov Konferensiya Ligasining o'tgan yilgi mavsum saralash bosqichida Trabzonspor jamoasiga qarshi safarda o'yinda gol urgandi. Trabzonspor joriy mavsum Yevropa Chempionlar Ligasi guruh bosqichida chiqish uchun kurash olib bormoqda. Jamoa Daniyaning Kopengagen klubiga qarshi dastlabki o'yinda 12 hisobda imkoniyat boy berildi. Javob o'yini 23 avgust kuni Turkiyada bo'lib o'tadi. Turkiyaliklar mazkur bahsda 2 to'p farqi bilan g'alaba qozonishsa, Yevropa Chempionlar Ligasi guruh bosqichi yo'llanmasini qo'lga kiritishadi.